hal qilg'uch musobaqaga kelganlarni qarshi olaman. Bu musobaqa tog' cho'qqisidan boshlanadi. Anda bir 700 yillik tarixga ega o'nkirdi va o'rmondan kesib o'tib, anda shahardan o'tgandan keyin nishonga yetib boradi. Lekin bu musobaqada mahirlar bir-biri bilan baslashmay, balki vaqt bilan baslashadi. Ikkala mahirning biligiga qarallik bomba o'rinlashtirilgan. Musobaqa boshlanib 20 minutdan keyin portlaydi. Qarallik bombani elib o'tish uchun mahirlar bayroqni qutining ichiga selishi kerak. Bu g'alaba bayrog'i deb ataladi. 3 2 1 başlama. Adamning ishongiz kelmaydi. Tev bilan Zetto ishkilisning nazari bayroqda. Hozir biz ikki bayroqning musobaqasiga guvohchi bo'lyapmiz. Hozir Dev bayroqni elib olib, chempionlik harakatini ishladi. Ishongim kelmaydi. Dev bayroqni ilib oldi. Musobaqa oyoqlashganda bu bayroqlar ochishga erishgan bo'ladi. Bu odamning jinini qutuldira oladigan bayroq. Shunga ikki mahir cho'qim musobaqa oyoqlashguncha bu bayroqni qo'lga olish kerak. Qulog'i bog'liq tursa, men jiddiylashib ketyapman. Mazkur filmning to'liq qismini ko'rmoqchi bo'lsangiz, Ipar TV saloniga 19 raqamini yo'llab ko'ring. Topolmasangiz inkas rayini qarang. Bayroqni Sido dekshit ilib oldi. İki mahir, iki aylanma, bir bayrak ve bir kanguru orman. Musobaqa shahar markaziga yetib keldi. Hozir Dev Sidoning qo'lidan bayroqni tortib oldi. Ata, bana barışını da peki. Sen qanday qilib doim velosiped musobaqasida yengisan? Çöküp qatlab haydaysan. Çöksen, mo'rang yig'san. Udul oldinga qaraysan. Tushundingmi? Mazkur filmning to'liq qismini ko'rmoqchi bo'lsangiz, Ipar TV saloniga 19 raqamini yo'llab ko'ring. Topolmasangiz inkas rayini qarang. Mahirlar maydonga kirdi. Oh, maqol bo'ldi.
Bechora 10 numar. Qaraganda dev, yana g'alaba qildi. O 2 navbat chempion bo'lgan. Ketto Dixit endi qanday qildi? 10 numar. Zada nima qilmoqchi? Wow! Bekli chiroyli o'g'irlandi. Mazkur filmning to'liq qismini ko'rmoqchi bo'lsangiz, Ipar TV saloniga 19 raqamini yo'llab turing. Topolmasangiz inkas rayini qarang.